assalomu alaykum mazkur yakuniga yetgan haftada jamoatchilik tomonidan o'rinli e'tirozlarga sabab bo'lgan atmosfera havosidagi o'zgarishlar bo'yicha masala uh, qonunchilik palatasi deputatlari tomonidan yalpi majlis fraksiya va qo'shma yig'ilishlarda muhokama qilindi e'tiborlisi xalq vakillari hukumatdan toshkent havosini tozalash bo'yicha nimalar amalga oshirilganligi va nimalar qilinishi haqida axborot berishni so'rashdi deputatlarimizning o'tgan bir haftalik faoliyati haqida hozirgi reportajimiz orqali bilib olishingiz mumkin dushanba quyi palatada har doimgidek ish haftasi juda ishchanlik kayfiyatida boshlandi xalq vakillari fraksiyalar kesimida mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy hayotiga daxldor bo'lgan bir qator qonun loyihalari hamda parlament nazorat tahlil tadbirlariga oid masalalarni ko'rib chiqishdi ana shulardan biri o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish sohasini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun loyihasidir fraksiya a'zolari tegishli qonun loyihasi bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi k migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish sohasidagi ma'muriy huquqbuzarliklar uchun jarima miqdorlarini aniq belgilash va ma'muriy ishlarni ko'rib chiqishda fuqarolarga yengillik yaratishga oid kiritilayotgan normalarning ahamiyatiga to'xtalib bu bo'yicha o'z fikr mulohazalarini bildirib o'tdilar yig'ilishda shu va boshqa muhim masalalar ham muhokama qilindi bugun toshkent shahri havosidagi o'zgarishlarga befarq bo'lgan insonni topib bo'lmasa kerak jamoatchilik faollari olimlar blogerlar ekologlar poytaxt havosini yaxshilash bo'yicha o'zlarining taklif va tavsiyalarini bildirishmoqda borgan sari dolzarb ahamiyat kasb etib borayotgan bu muammoning yechimi bormi nima qilsak atmosfera havosi yaxshi tomonga o'zgaradi buning uchun qanday qonunlar va sharoitlar yaratilishi kerak bu kabi savollarga bugun qonunchilik palatasida o'tkazilgan qo'shma yig'ilishda javob izlandi jamoatchilik tomonidan qizg'in muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzu haftaning seshanba -si kuni o'zbekiston ekologik partiyasining oliy majlis qonunchilik palatasidagi fraksiyasi hamda ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish masalalari qo'mitasining qo'shma yig'ilishida ham muhokama qilindi ekspertlar ekolog olimlar hamda ommaviy axborot vositalari ishtirok etgan yig'ilishda deputatlar mamlakatimizda atmosfera havosini muhofaza qilish tabiatni asrab avaylash tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sanitariya va ekologik holatni yaxshilash borasidagi ishlar ularning natijalarini ta'kidlab o'tishdi deputatlar va yig'ilish ishtirokchilari oxirgi paytlarda mamlakatimizda shu jumladan poytaxt toshkent shahrida atmosfera havosi sifati pasayib borayotganligi bu holatning kelib chiqish sabablari va ko'rib chiqilishi lozim bo'lgan chora tadbirlar haqida alohida to'xtaldilar bugungi kunda butun dunyoda iqlim o'zgarishlari natijasida bir qator ekologik muammolar cho'llanish darajasi ortayotganligi biologik xilmaxlikning kamayishi suv resurslarining qisqarishi chiqindilarning ortib borishi kuzatilmoqda buning natijasida atmosfera havosining ifloslanishi bilan bog'liq ekologik muammo kun tartibiga chiqayotganligi mutaxassislar tomonidan qayd etildi yig'ilish yakunida deputatlar ishtirokida ishchi guruh tuzish atmosfera havosiga ta'sir ko'rsatuvchi obyektlar misolida o'rganishlar o'tkazishga kelishib olindi yangi 2024 yil hisobiga birinchi marta o'tkazilgan yalpi majlis kun tartibi loyihasiga kiritilishi ko'zda tutilgan jami 16 ta masala yuzasidan deputatlar dastlab o'z fikrlarini bildirdi qonunchilik palatasi deputati o'ktam islomov so'z olib yig'ilish kun tartibi loyihasiga parlament nazorati yo'nalishida qo'shimcha kiritish taklifini ilgari surdi majlisda mahalliy zargarlik buyumlarini ishlab chiqarishni qo'llab quvvatlash hamda tabiatni muhofaza qilishga oid qonun loyihalarining ikkinchi o'qishdagi muhokamasi qizg'in kechdi muhokamalar davomida deputatlar qonun loyihalarining zarurati va ahamiyatiga alohida e'tibor qaratdilar loyihalarni moddama modda ko'rib chiqish chog'ida bir qator savollar o'rtaga tashlandi deputatlar savollariga berilgan tushuntirishlar to'la to'kis bo'lmaganligi sababli har ikkita qonun loyihasining dolzarbligidan kelib chiqib mas'ul qo'mitalar uni yanada takomillashtiradigan bo'ldi qonun loyihalari qonunchilik palatasining keyingi majlislarida ko'rib chiqiladi shuningdek yalpi majlis kun tartibidan bolalar sog'lomlashtirish oromgohlarining faoliyatiga oid tadbirkorlik faoliyati erkinligining kafolatlari to'g'risidagi va boshqa bir qator muhim qonun loyihalari o'rin oldi fan ta'lim madaniyat va sport masalalari qo'mitasi tomonidan yangi o'zbekiston taraqqiyotining ma'naviy ma'rifiy islohotlarida ziyolilarning o'rni mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazildi unda parlament quyi palatasi deputatlari o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi mehnat shuhrati ordeni sohibi munavvara abdullayeva hamda ommaviy axborot vositalari ishtirok etdi tadbirda sohada olib borilayotgan ishlar deputatlar tomonidan e'tirof etilib mamlakatimiz prezidenti raisligida ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma ikkinchi dekabr kuni o'tkazilgan respublika ma'naviyat va ma'rifat kengashi kengaytirilgan yig'ilishda ilgari surilgan tashabbuslar soha rivojiga qaratilgan aniq rejalar ma'naviy ma'rifiy ishlarni sifat va mazmun jihatidan yangi bosqichga ko'tarishga xizmat qilishi alohida ta'kidlandi siz bizni rasmiy sahifamiz parlament.gov.uz orqali tomosha qilishingiz mumkin bizda hozircha shular keyingi haftada ko'rishguncha salomat bo'ling